Harbiy chaqiruv, quyonning sarguzashtlari. Kunlardan bir kuni o'rmon ahliga harbiy safarbarlik e'lon qilinibdi. Birinchilardan bo'lib quyonga harbiy chaqiruv kelibdi. Bu yangilikdan keyin quyonni ko'tini rangi o'chib ketibdi. Keyin esa bu xat ayiqqa kelibdi. Ayiq bu xatni ko'rib, zapali tarqagan fohishadek oqarib ketdi. Ular voyinkomatga kelishdi, ro'yxatdan o'tish uchun. Quyonga avtomatni ko'rsatib savol berishdi. "Xo'sh, quyon, mana bu nima?" "Bilmayman." Va general g'ishtni ko'rsatib savol berdi. "Bu nima, quyon?" G'isht." General analiz qilib bo'ldi. "Quyonni quruvchilar batalyoniga olib boringlar." "Xo'p, bo'ladi." Va bo'ri ham tashrif buyurdi. Unga ham xuddi shu savolni berishdi. "Xo'sh, bu nima, bo'ri?" "Bilmayman." Va unga ham g'isht ko'rsatishdi. "Bu-chi?" "Bu g'isht-ku." "Bo'rini ham quruvchilar batalyoniga olib boringlar." "Xo'p, bo'ladi." Quyon va bo'ri quruvchilar batalyoniga o'tishganidan juda ham xursand bo'lishdi. Va havasi kelgan ayiq ulardan maslahat olmoqchi bo'ldi. "Do'stlarim, qanday qilib quruvchilar batalyoniga o'tdinglar? Men ham urushni xohlamayman. Quruvchi bo'lgim kelyapti. Ular meni baquvvat gavdamni ko'rib, urushga yubormasmikin?" "Ayiq, juda ham oson o'tdik. Senga avtomat bilan g'isht ko'rsatishadi. Sen avtomatni ko'rib, bu nimaligini bilmayman-da. G'ishtni ko'rsatishganida, bu g'isht desang, seni quruvchilarga o'tkazishadi." Va navbat ayiqqa ham kelibdi. Odatdagidek ayiqqa avtomatni ko'rsatib savol berishdi. "Xo'sh, ayiq, bu nima?" "Bu nimaligini bilmayman, lekin g'isht nimaligini bilaman. Qani g'isht?" "Biling, sen g'ishtni qayerdan bilasan? Bundan yaxshi ayg'oqchi chiqadi. Urushga yuboringlar."